mehmonlarni o'zbekistondan tashqari boshqa davlatlarda ham tomosha qilishadi rossiyadan ko'rayotganlar uchun zo'r maslahatim bor sizlarda tinkoff black debit kartasi bormi yo'qmi Unda maslahat beraman chunki bu sizlarga telefon raqam orqali o'zbekistonga bir oyda kamida yigirma ming rublgacha pul yuborishga yordam beradi xullas siz pul oluvchiga milliy valyutada yashirin komissiyasiz qancha pul borishini darhol ko'rishingiz mumkin pul oluvchi bankka bormasdan shu zahotiyoq puldan foydalana oladi muammo bo'lmaydi kartani bepul rasmiylashtirasiz kartani chiqargandan keyin tinkoff black mobil ilovaga kiritasiz ilovadan nafaqat rus tilida o'zbek tojik qirg'iz tilida ham foydalanishingiz mumkin ssilkadan o'tib kartaga buyurtma bering va rossiya hududi bo'ylab bepul yetkazib berishadi bu futbloger aktyor красавчик t sizlarni jamoanglar uchun tovuli dimlama bo'lyapti i̇şte, o'tirib miyam dam oladi onanglarni otanglarni qadriga yetmadinglarmi sizlar hech qachon qadr topmaysizlar aeroportda o'tirib shunaqa yig'laganman pul odamni o'zgartirmaydi pul odamni o'zligini ko'rsatadi man o'ttiz uch yoshimda hamma narsamdan ayrildim mani hattoki davralarga chaqirihmadi mehmonda ko'rsatuvi endi chet el davlatlariga ham mehmonga bormoqchi qayerga borsam ekan parij yo'q dubay turkiya dunyoning istalgan burchagiga xohlagan davlatimga tez va arzon chiptalarni topish uchun menga aviasels uz yordam beradi nafaqat chiptalar o'sha sanalarga moslab xohlagan mehmonxonangizdan joy buron qilishingiz mumkin aviasels uz aviakassalardan tezroq barchaga assalomu alaykum azizlar bu mehmonda youtube kanali va biz yana sizlar bilanmiz bugun zo'r odamning uyiga mehmonga kelganmiz ke ke albatta bu efirni mazza qilib tomosha qiling yaqinlarga yuborib qo'ying подписаться qilib qo'ying 150 yuz bo'ldik 1 millionga ge de uh, bu degani ozgina qoldi chunki biz juda tez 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 150 mingni bo'lib oldik bugun kim uyiga keldik bu futbloger aktyor красавчик taxminan yetmish kilogrammga ozgan odam shularni ham so'rab olamiz hozir kelinglar yaxshisi ko'rgandan keyin man ismi familiyasini aytaman qani ketdik voy voy bu podyezdmi bu yo nima bu hollmi bu qaranglar voy bu nima bu bu mana shu yerda ham yashasa bo'ladiku mana bu yerda ko'rpacha yoyib voy mana bu yerni qaranglar assalomu alaykum deb hozir liftni ko'ramiz ketdik hovlisini ham ko'ramiz ko'chalari ham bor ekan bularni vay Ya, yeah. yliftini uyaltirib qo'yishibdiku manimcha mana bu liftga kirsak hammaga qiziq bo'lyapti kimni uyiga keldik bugun dildan yurak voy yurakdan suhbat qilamiz ya o'rtoqlar bu lift bitmagan ekan hali birinchi savolim liftga nima bo'lgan deydiku voy tovba endi qaysi kvartira ekan ana bunaqa ochilmaydi busiz to'ptim to'ptim jamshid opajonov assalomu alaykum Yaxshi yaxshimi salomatmisiziz lifta nimaga qilib qo'ymaysizlar jom aka ozgina ozgina pul ajratib qo'ysangiz bo'ladi nimaga liftimiz qilinmagan liftinlar qilinmagan chunki bu yerda stroyka ketyapti-da. Ha, ha, ha. stroyka ketyapti shunga har xil qurilish narsalar bo'lmasa oyna qilingan, sindirib yuborishligi mumkin bilmayman bu sovg'a yoqadimi chето arzonroq sшкаl topib q'ymiz zato oldin zato e'ti bor zato e'ti bor chinamgina uy bu yoqda qarang agar men hozir masalanda bu qiz sizga erga tegamad desa mana shu uyda yashaydimi yo'q qaysi uyda yashaydi uchastkam bor uchastkada yash bu yerda kontent oladigan jamoa oshxonasiga hamma yulduzlar keladigan uy hisoblanadi bu yerda kontent ijod qiladigan bir xil bir xillarda bu yerda ham ijod tariqasida qolib ketishimiz mumkin lekin uchastka bor u yerda ota onam ota onangizbilan hamma siz ham u yerda bo'ldi unaqada o'rtoqlar ana qarindoshlar gruppasiga tashlab qo'yinglar kuyov bor bu yerda deydiku qani ketdik kelinglar bu yerga o'tmaymiz chunki bu yerda ijod ketyapti kamerasiz shunchaki mazza qilib ketaylak o'ttiz olti 35 yosh taxminan 36 olti yoshman o'ttiz olti yosh o'ttizdan keyin odamlar aytadi umr tez o'tarekan sezmadingizmi yo'q men 30 dan keyin endi yashashni boshladim 33 yoshdan keyin yashashni boshladim 33 yoshgacha ham go'ki yashamaganman 40 <laughs> bo'lasizlarmi 50 bo'lasizlarmi 60 bo'asizlarmi o'zinglarni yaxshi ko'rgan ishingizlar bilan va o'zinglar xohlagan odamlar bilan mazza qilib ishlab hayot kechirsanglar haqiqiy hayot shunaqa bo'larkan ha hammasi <laughs> hammada har xil ekan ekanda bolasa albatta albatta. Bot nima Bot санузел A, mayli unda kirmay qo'yaqoamiz Yo, mayli bemalol kirib ko'rishilar mumkin mana bu yera k shuni ko'rdim lekan kirradigan дуshеvoy hamma hammasi bor shuncha atir nima u shuncha atir u endi dushanba seshanba chorshanba payshanbagami kayfiyatga qarab ha kayfiyatga qarab sepilinadi Vau, aka vov bu bu hali yarmi jamaga to'xtang siz stilistmisiz yo'q ha mana siz o'zingiz ijod qilasiz mashhurmiz to'g'rimi ma? ha. har doim nima qilishimiz kerak o'zimizga qarashimiz kerak to'g'rimi ma? lekin mani kiyimim kam endi shunaqa hmm. bo'ldiki manda ham oldin kiyimim kam edi kerak bo'lib qoldi ovverdingiz overdigiz bu pidjaklar hammasi pidjaklar futbolkalar to'g'risini aytang kim taxlab ketdi buni qaraydigan odamlar bor a aya'ni o'ziz taxlab man ham yo'q yo'q hammasini endi bu taxlangan narsani chiroyli qilib olib kiyish ham bir san'at ozginadan keyin kiyimlarni yig'ishtirib berib yuborishadiku unaqa qilmaysiz qilaman shunda ham shunchami shunda ham shuncha bir xillarda mana сезонный bo'ladi lekin eng yaxshi ko'rgan narsam kiyim tarqatish chaqirarsiz taatyors nima bo'lyapti bu yerda sizlarni jamoanglar uchun tovuqli dimlama bo'lyapti mana shu kayfiyatni zo'r ko'tardi lekin hidi yomon chalg'ityapti hozir kuz mavsumi shunda hozir biz sabzavotlar juda ham ayni vitaminlar to'lgan payti shu uchun tovunni oyoqlari bilan ham диетический ham zo'r ham mazali qarang mana shu yerda olinadida hamma narsa hamma narsa shu yerda olinadi ilhom ilhomlanib to'g'rimi hammasi shu yerda olinadi mana har doim manga yordamchi bo'ladigan mani kayfiyatimn qiladigan kontentimni chiqadigan mana gulchalar shu yerda olaman yoshligimdan ovqat qilganimda man dam olganman miyam dam olgan тем более hozirgi paytda shou biznesga kirib kelganingizdan keyin oldin har doim parda ortida bo'lganman hozir o'zim как бы mundoq qilib aytganda sahnaga chiqqanligim uchun ko'pincha har xil voqeliklar har xil narsalar bo'ladi shu yerda kelib dam olaman ham dam oladi va ovqat qilganimda kirish oson emas qarang jamon aka man bitta narsaga hayron qoldimda rostdan ham shunchaki masalan nulfar usmonovni do'sti bo'lgansizda man prodyuser bo'landim bekitmayman uncha ko'rinmasdingizda keyin birdaniga yulduz bo'lib assalomu alaykum deb chiqdingiz a shu narsani yengish uchun ham qanaqadir kuch vajohat kerak albatta oson bo'lmagan bu qadamni qo'yishimga mani minnatdorchilik bildiradigan odamlarim bor u e, odamlar e, hozir yonimda <laughs> e, yo'q u odamlar nimaga yonimda yo'q bo'lishganligi uchun ham man shunaqa jam bobajanov bo'ldim ularga o'zi minnatdorchiligimni bildirmoqchiman va albatta avvalambor mani jigarim do'stim nilufar usmonovaga o'zim minnatdorchiligimni bildiraman baxtiyor safarovda men astrada chiqdim keyin o'zimni minnatdorchiligimni durdona to'laganovaga yo'llamoqchiman rejissyor sensiz bir sensiz ikki yolg'iz qo'ying bir yolg'iz qo'ying ikki mana hozir singlimni kichkinagina bo'lsa ham bitta obraz yaratishimga imkon berdilar seriallarda shu kontentimda jami obajamov kontentida rosa mana shu narsani qisqilovni qilib aytsak o'zizga kelgan ideyami <laughs> bu yo kimdir aytdimi sizga yo'q bilasizmi yolg'iz qoin syomkasiga borganimizda o'zbekiston e, xalq artisti muqaddas xoliqova jami achicu qilib yuboring dedilar shuni dedim bitta aytib yboring jami a qilb yuboring dedilar shu bilan video olishga tushdik video olib qarasam millionlab prosmotr bo'ldi hmm. keyin nigora karimbayeva bilan qildik keyin sekin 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 bo'ldi jamigil aka bitta narsani ahamiyat berganman siz masalan odamlarni qanaqaligini bittada bilasizmi yo'qmi bilaman endi yoshim bu ham bitta bittada kelmagan yoshim doirasidan <laughs> bilaman keyin har doim aytishadi ko'z qalb oynasi deyishadi я всегда odamlar bilan gaplashganda ko'ziga qarashga harakat qilaman lekin nimagadir siz odamlarda faqat yaxshilikni ko'rishni bilarkansiz chunki таки так negativ ko'p indir hayotimizda negativ ko'p atrofimizda negativ ko'p hayot o'tib ketyapti har bitta ertalab turganimda ko'zimni ochganda alhamdulillah deyman har doim aytishadi san uxlaysanmi deyishadi man uxlasam to'rt oл besh soat uch soatdan uxlab ertalabdan chiqib ketishga harakat qilaman chunki odamlardan minus qidiraversangiz minus люboй odamda bor topa to'g'ri siz lekin mana hammadan plyus topar ekansizda u qiyin narsa demak odam ajratmaysiz yo'q nimaga ajrataman dam ana bitta zo'r falsafa bor har doim shuni targ'ibot qilaman hamma biladi Qoyil lekan Men chet eldamanmi yo men o'zbekistondamanmi de degan yani, savol tug'ildi hozir jam aka bu yog'iga qarash ku bu yerda injir mana o'tiring Oshi. mana bu yerda buni rituallari bordi. mana men ma, o'zim mana shu yerda ichimligimni qo'yib i̇şte qo'yib o'tirib miyam dam ijod qilasiz Jam o'tiraman keyin odamlar o'ynaydi odamlar yuradi Shundan tomosha qilaman Bular ham o'zining haqiqati bor xarakteri bor seriallarimga kinolarimga xarakterlar o'g'irlashga harakat qilaman dam olaman mazza qilaman singlimdagi o'ynayotgan rolinizni ubu kimdan ko'chirganmisiz oa singlimdagi singlimdagi rolimni o'zi boshdan bosh durdon to'laganova ijobiy qahramon deb chaqirganm keyin nima qilib yomon bo'lib ketdingiz keyinshunaqa syomkaga borsam mana bunaqa qilasiz nimaga man unaqa qilaman desam sevging uchun kurashasan dedilar alangalik salomdurdon to' sevgin uchun sevgim uchun kurashib oxiri qamab yubordilar man aytdim qamoqdan chiqmay qo'y qoliy dedim uyga o't qolaylik dedim singlimdagi jamshidni ham o'zini haqiqati bor uni har doim latta deyishgan bitta qizni eplayolmaydi deyishgan shu uchun eplolmayman maniki bo'lishi uchun shu qizga ega chiqish uchun kerak bo'lsa yomon yo'l bilan ega chiqmoqchi bo'ldi нo har doim ham yomonlik bilan u qahramon bo'lmoqchi bo'lgan u qizga ha qahramon qutqaraman deb o'zini герой deb ko'rsatmoqchi bo'lgan kerakmi shu narsa endi shu serial ham shunga olindiki shunaqa qahramonni ko'rsatishdiki qahramon qilib ko'rsatish kerak emas kerak emas oxiri yomonlik bilan tugaydi baribir oxiri yomonliklan lekin jami atrofingizda kim bo'lishidan qat'iy nazar baribir yaxshi bo'lib qolishga harakat qilar ekansizda endi bilasizmi indir xohlasangiz ham xohlamasangiz ham hammaga yaxshi bo'lmaysiz hamma baribir ham tirnoqni ichidan kir qidirgan odam kir topadi ha ya'ni masalan shunaqa insonlar bor ming yaxshilik qiling bari yomon o'lib chiqasiz yomon <laughs> <laughs> bo'lib chiqasiz keyin men bitta shunaqa toifa odamlarni bilamanki o'zi ayb o'zida bo'lib boshqalardan aybdor qidiradigan odamlar ham borda shunaqa paytda mendaki odamlar juda ham qo'l keladi ay o'shanga <laughs> man <laughs> har doim intervyularimda interv aytamanku kimnidir erini ko'rmasanglar qo'shnilar bugundan tug'ib qo'ysa bir narsaga o'xshamas o'xshamasa aybdor qidirmoqchi bo'lsanglar bemalol jamshid bobojonovga mroo har doim qo' keri mana bu ishim o'xshamaganligi uchun jama qilgan mana shunaqa o aka lekin ahamiyat bermaganmisiz siz o'zingiz ham shunaqa odamlarga yaqinlashaverasiz bilmayman endi o'sha ana boya aytgan gap bilib turib yaxshimi yomonmi farqi yo'q gaplashaveraman nima bo'lsa bo'ladi tavakkal tavakkal nima hozir tanlab tanlab gaplashadigan odamlar yoqmaydi menga siz turmush qurgan paytingizda ancha vaznda bo'lgansiz ajrashgandan keyin ozib ketgansiz undan keyina ajrashgandan keyin o'shaning uchun men aytaman-da, turmush o'rtog'im qo'yib yormayman. Men n kerak hozir 120 kg. Men qo'rqaman keyin osib ketsachi yo'q boshqalar <laughs>. boshqani olib qolsa, chaqib boshqalar. eng asosiysi endi sizga qo'shimcha savol begim deb ataysiz turmush o'rtog'ingiz. siz shundoq ko'rinishda qabul qilib yaxshi ko'rasizku ha uni baxti u <laughs> sizni <laughs> turmush o'rtog'ingiz sizni shu ko'rinishingizda siz i turmush o'rtog'igizi qabul qilib yaxshi ko'rdimi <laughs> bu sizni baxtingiz vaholanki payti kelib o'zgarmoqchi bo'lsanglar bitta inson o'zi o'zgartirishi juda qiyin yani, <laughs> yoningda yani, jufti haloling bo'lib yelkadoshing <laughs> bo'lganda поддержка bo'lib turganda nafaqat ozishda işte, hayotingizni uyingizni hamma hamma narsani o'zgartirish osonroq bo'ladi jam aka mana shu mana shu dimlama ochiladi ko'ramiz albatta ko'ramiz oxirida oxirida mana hidi taralib turyapti dimlab qo'ydim bu parxez dimlama saryog'qa bo'layotgan dimlama manga mos ekan judayam yaxshi asosiy suhbatga o'tamiz hali bu asosiy suhbat emasmi yo'q aylandim man bir yarim soatdan beri nimani gapiryapman bo'lmasa yo'q q man berilib ketdim bo'pti ketdikketik jamo aka bitta o'g'lingiz borlar nechi yoshla xudo xohlasa sakkiz sizga o'xshagan chiroyli endi albatta ko'z tegmasi otalar haqida ko'p gaplashamanh ular bilan ko'rishib turasizmi yo'q nimaga bizni oilamiz turmush o'xshamagandan keyin farzandimni onasi turmushga chiqqanlar h hozir ular germaniyada yashashadi o'shanga E, ko'rishmaymiz a lekin har doim qalbimda yuragimda farzandim bitta bitta o'g'lim bor ismi hmm. bekzod ha demak bittagina ozgina shu yuragingizni o'g'lizha o'g'lim lekin imkon bo'lsa har kuni ko'risharmidingiz bilasizmi shunaqa narsa bor ekanki shu oilamiz bo'lmaganda imkon bo'lgan bo'lgani imkon bo'lgan har doim adam borib olib kelardilar adam bularga aloqaga chiqardilar man o'zim hech bormaganman adam olib kelganda ko'rishardik vaziyatda shunaqa bo'lar ekanki inson vaziyatni qo'yib yuborishi kerak ekan o'sha payt vaziyatni qo'yib yubormagan ekanman yosh bo'lganmanmi bilmayman qanaqadir abidalar bo'lganmi hozirgi kunga kelib juda yam hurmat qilaman va bilasizmi farzandimdan ko'nglim juda yam to'q savol nimaga farzandimni onasi bilaman farzandimga qanaqa munosabat bo'lishini u juda yaxshi juda yaxshi ona juda ah. yaxshi ona man uh, yuz foizga ko'nglim to'qki farzandimda hammasi yaxshi chunki onasini ne bilaman nima bo'lishidan qat'iy nazar farzandini qilib qo'ymaylar qolib qo'ymaydi lekin manga hozir bitta gapingiz yoqdi kamdan kam odam tan oladi bu narsani yosh bo'lganmanki o'sha yerda man abidalarimni tufayli bormaganman adres bu bilasizmi juda kuchli gap chunki ko'pincha to'qson to'qqiz foiz shu narsa bo'ladi hmm. оbida bo'ladi bormaydi lekin bitta ota tarafdan emas hmm. ona tarafdan ham shu narsa bo'ladi bo'ladi endi berilmagan lekin bir kun emas bir kun baribir o'zbekistonga kelishsa inshaalloh xudo xohlasa o'sha kunlar kelar nasib qilinar bilasizmi har doim boshqa birovni aybdor qilish oson inson hech qachon aybdor tunini o'ziga kiymasligi тем более oila o'xshamaganda erkak kishi o'sha aybdor shu o'xshamaganligini to'nini kiyish kerak erkak kishida javobgarlik bo'lishi kerak baribir ham har doim suhbatlashsak bu davrlarda o'tirib qolsak oilam bo'lmadi desa ha nima desa xotinim palon u eydi bu yeydi yo'q xotining palon bo'lganligi uchun san qaysidir ishing va qaysidir narsang sababchi bo'lishi mumkin тем mm более -hmm. o'rtada farzand bo'ladigan bo'lsa u ayolni hurmat tariqasida har doim hurmat bilan eslash kerak farzandimni onasi farzandimga qarayapti ona qachonki inson o'zini onasini qadrlar ekan boshqa onalarni ham qadriga yetadida mana shunaqa deb o'ylayman hmm. lekin man xursandman oila qurgan bo'lsalar ko'pincha bizada o'zbekistonda aytiladi bitta ajrashgandan keyin oila qurish mumkin emas bo'ldi hech kimga no. kerak emas qolgan intervyularimda ham shuni har doim aytaman ajrashgan degani de, bu tamg'a emas bu tamg'a bo'lish kerak emas chin yoki hayota to'xtab qolish kerak emas yo'q chin taqdir yoki yolg'on taqdir Men ko'pincha aytishadida mana uylanadigan bo'lsangiz yosh qizga uylanasizmi yoki farzandli bo'lsachi farzandli bo'lsa uylanmaysiz nimaga uylanaman hmm. agar ko'nglimg tushsa yo'q siz o'zi bolajonsiz no, bolajonman e, bolalarni yaxshi ko'raman e, bilasizmi har bitta ollohimni qarangki inoyatini har bitta mavjudotni bolasini shirin qilgan mana qo'yib bolasan qo'zichoqni ko'rsam shirin bo'ladi bilasizmi o'zi uh, farzand neymat, dikha, ge, bulish, liigenê, wa, bu oliy ne'mat ota degan maqomga ega bo'lish qanchalar bu baxtligini va bu maqomga loyiq bo'lish bu javobgarlikka inson bo'yniga olish ham bitta baxt hisoblaymanda men, ko'pincha uf deyishadiku yo'q bu baxt har doim aytama katta baxt juda katta baxt bu allohimni ne'mati farzand endibaxt vaqt vaqt juda to'ppa to'g'ri qarang sizni o'zingizni otangiz bilan lkin munosabatingiz yaxshi albatta yaxshi har doim sizga nisbatan mani adam bilan munosabatim juda yam yaxshi oilada o'sganman adamdan to'g'risini aytsam juda yam hurmat qilardik qo'rqardim man adamdan qo'rqardim chunki juda qattiq qo'llar hozirgi kunga kelib ham hozir ham hozir ham qattiq qo'llar sir bosa nechchi yoshlar adamni xudo xohlasa aprel aprel oyida oltmish mm -hmm. bir oltmishdan o'tdilar oltmish ikkinchi yillar juda qattiq qo'llar lekin maslahat so'raydigan paytim mm har doim um, so'rasam har doim um, to'g'ri yo'l ko'rsatadigan inson o'zi o'g'il bola onaga yaqin bo'ladi deyishadi qiz farzand otaga yaqin bo'ladi shunaqa rostmi shu shu gap shu ona haqida man savolim juda boshqacha sizga ona onam bilan juda ham yaqinmiz umrlari uzoq bo'lsin har doim bor bo'lsinlar ko'pincha uylanganim sirdoshim hammasi onangiz no. lekin ko'pincha uylangandan keyin farzandli bo'lgandan keyin aksariyat hozirgi ko'p erkaklarimiz hozir yengil tuyulishi mumkin lekin shunaqa eshitayotganim oxirgilari onadan ozgina uzoqlashishyapti hmm. yaqinda man bitta hikoyani eshitdim bitta o'g'il onaga aytdi ona xafa bo'lmang man sizni yaxshi ko'raman lekin man uchun farzandlarim birinchi o'rinda hmm. o'zbek xalqida bitta zo'r maqol bor shu osinda xotin yo'lingda bola belingda deydi xotin yo'lda uchrashing mumkin bolang belingda deydi shuning uchun siz ota onangizni qadriga qiymatiga yetmas ekansiz siz o'ziz ota yoki ona bo'lganingizda qadr qimmatli bo'lmaysiz bu hammasi bumerangda bumerang so'zi har doim bizada instagramda ishlatishadigan bo'ladi bumerang hayotda bumerangi juda yomon bo'ladi lekin hozirgi kunda biz o'ylaymiz hamma onalarimizni yaxshi qadrlaymiz lekin aksariyati unaqa emasda yo'q bizada hozirgi kunda man siz ham aytyapsizku eshitayotganlarga man ham ko'rayotgan narsam ko'pincha yuragim og'rib qoldi shunaqa desam to'g'risi chunki o'sha payt onaga qanchalik og'ir tegadida ham anaqa ko'pincha hozirgi ukalarimiz xotinlaridan onasini qidiradigan bo'lgan man har doim aytaman ayolingdan onangni qidirma u yomonku yo'q manaqa mana bunaqa ситуациada onam mana bunaqa qilardi onam degan bo'lardi onam ovqat shirin pishirardi onam u qilaredi shundan narsa kelib chiqadi hech qachon ayolinglardan onanglarni qidirmanglar onanglar bitta va yagona u boshqacha lekin qachonki taqqoslash yaxshimi shu yo'q taqqoslash kerak emas u xatoku xato taqqoslab bo'lmaydi onaga hech kim yetolmaydi yo'q u onaku uchta harfdan iborat so'z qanchalar ulug' ulug' ona baribir ham ona, ona. agar shu ukamiz agar shunaqa ситаци turgan kimdir bizani ko'rayotgan bo'lsa bilib qo'yinglar onanglarni otanglarni yi. qadriga yetmadinglarmi sizlar hech qachon qadr topmaysizlar jami aka shunaqa og'ir kuningiz bo'lgan hayotingizda masalan onangiz kasal bo'lib qolgan kunlari u situatsiyada o'zizni qanaqa chiqib ketgansiz chunki farzand uchun eng og'iri ona kasal bo'lsada manda nima bo'ldi man onam betob bo'lganda man o'zbekistonda emas edim chet elda bo'lganman onam bilan birgalikda o'sha yerda uh, jarrohlik amaliyoti bo'lgan yonlarida yotganman ha birga borganmisiz birga borib birga yonlarida borib jonlari og'riyotganda o'sha doktorlar murojaat qilayotganda jonlari og'riyotganda shu yerda bo'lganman vatanda bo'lmaganman o'rtog'imga qilib yoki xolamga qilib yo singlimga qilib ke bo'lmagan yonimda bitta o'zlari bo'lganman turkiyada bo'lganman indira bilasizmi butun butun dunyo qolib bitta o'zim qolganman qorong'ulikda quduqqa tushganman и bilasizmi anavi videongiz borku onangizga borsa морозильникdan go'sht ol deydiku anch ko'z borku onani ko'zi o'sha go'shtni berayotganlai ko'zi sizni onangiz o'sha olib olb ket deyaptiku ko'z tushundingizmi ko'z shunaqa ko'z a bu yerda sizni onangiz sizga ilinib ko'z berayotganda qancha ichim ug'lab shu ayol shu go'shtini qiziga beryapti mm. mani onam betop bo'lib og'ir bo'lib yotgan paytida shu vaziyatimda indira yana manga o'yin qilishga tushishdi o'zi joni og'riyaptide i manda bir narsa ayimda yelkamdan sizlarga sigmanga o'zi onamni o'zlarini mazalari bo'lmayapti juda qiyin bo'lgan shunda allohga tavakkal qilganman o'sha paytda hech kim yonimda bo'lmaganda bildimki do'stim ollohligini shu sharoitdan so, eng <todic> og'ir kuniz uh, keyin toshkentga olib kelganimdan keyin aeroportda o'tirib shunaqa yig'laganman onamni olib ketishgan onangizi bilmaganmi yo'q onam olib chiqib ketishgan <todic> <todic> mana shuinjir o'tiribmanda ko'z yos shundoq qilyapti olib kela oldim javobgarlik bo'ynimda bo'lgan mani bu yoqda otam singillarimtb turibdi javobgarlik qilib olib ketganman o'sha aeroportda risk qilgan ekansiz risk qilib shu onamni shuni topshirib bo'ldi deganimdan keyin shuni tashlaganman kasal bo'lib yig'i kelib xudo o'sha oyoqqa turib ketdilar o'shanga hozir har doim xudodan so'rayman onamni umri uzoq bo'lsin o'zimni hozir oilam yo'q lekin aytaman onam umri uzoq bo'lsin chunki nechida bormasam ham uxlamay kutadigan onam sizni har doim nechida turib ketmasam ham kuzatadigan onam uyimizda yordamchilar <laughs> bor <laughs> lekin mani kiyimimni onam qiladilarharmana shu kiyimim shu hamma narsam onam qiladi har doim onaga keraksiz onaga kerakman shuning uchun aytaman oila qurishim kerak farzandli bo'lishim kerak onam aytadilar <laughs> sani oila qurishing kerak kimdir seni kutib olib kuzatish kerak bolam dedilar xudo xohlasaxavotir olyaptilar lekin har doim xudodan so'raymanki onamni umri uzoq bo'lsin har doim onam keldim desam jambil bolam keldingi ikkita singlingiz borlar ikkita singlim bor bitta singlim turmushga chiqqan bitta singlim o'n uch yosh o'n to'rt yosh bitta singliz sizdan yigirma yosh kichkina yigirma bir yosh kicha yigirma bir yosh kichkina singlim bor u juda katta farq nechi yoshla hozir taxminan o'n to'rt yosh o'n to'rt voy kichkinagina ing ular faxrlanadilari shunaqa aka borligidin u faxrlansa endi uni o'zidan so'rash kerak faxrlanisa kerak lekin har doim akajon borib keling deb turadi onamni yonida singlim bor <laughs> ekan man hozir safarlarga ketaman har anaqa bo'ladi man har doim aytaman onamga qara san qaragin deyman qaraydi umri uzoq bo'lsin singlim ham o'n to'rt yosh kichkinagina ekan rano singlim bor oilali jiyanim bor abdulhamid degan ular <laughs> kelib turishadi shu oilada shu oila tushunchasi shu bo'lib qoldi va oila bu ishim bo'lib qoldi indir <laughs> hozir hamma narsam hamma hamma narsam ishga berilgan yurgan ekanman boshida aytdimku o'ttiz uch yoshimdan keyin yashashni boshladim o'zimni hayotimni shga hayron qoldim ungacha aunque... nonani hayoti bilan yashaganman boburni hayoti bilan yashaganman indirani hayoti bilan yashaganman jamshidni hayoti bilan yashamaganman jamshid inson bo'lib jamiyatda shakllanishiga man harakat qilmaganman mana endi endi kelib ko'raman o'zim yaxshi ko'rgan ishim bilan shug'ullanib mana haqiqiy jamshid e, bo'lib mana sekin sekin ha undan oldin qo'rqqanmisiz yaxshi ko'rgan ishingiz bilan shug'ullanishga bilasizmi bitta narsa borda mana shu yerda mana rasm turibdi ko'ryapsiz rasmda ramka bor hattoki rasmni rasmni ramkaga solishadi mani hayotim ham ramkada bo'lgandaa tushunyapsizmi man kimni kimni hayoti bilan yashasam o'zimni hayotimda yashash <laughs> bo'lmagan endi endi mana xudoga shukur shu Şu narsani amalga oshirganimga shukur chunki ko'p narsa mumkin emas bo'lgan ko'p narsa ko'p narsa mumkin emas bo'lgan lekin shu romkada yashaganingizda juda judayam qattiq romkada yashaganingizda nimagadir ko'proq boshqalar hayoti bilan qiziqar ekansiz ha chunki chunki o'ziz ramkada bo'lasizda o'zizga mumkin emasda o'zizga mumkin emasda mana sekin sekin shu lekin o'sha qattiq ramkadagilar sizga nisbatan o'ziz boshqalar bilan qiziqib yashaysizku juda yaxshi emas sizlarga yo'q bilaman yaxshi yaxshiemasligini lekin o'ttiz yoshgacha yurdingiz baribir yo'q q man markaziy bankda ishladim o'zim xohishim bilan ishlamaganman markaziy bankda u obro'li bo'lgan obro'li bo'lgan shu kerak bo'lgan ishlar ha hamma narsa obro'li hamma gapiradi молодец san qoyil qolaman lekin mani ko'rayotgan kimdir bo'lsa bilib qo'yinglar kimdirga yoqish uchun hech narsa qilmanglar hayot sizlarniki chunki hayotni oxirida просто o'tib ketganni his qilasizlar tez o'tib ketadi tez o'tib ketadi befoyda o'tadi shuning uchun ertalab ko'zimni ochganimda aytaman alhamdulillah deyman yashgan ishim bilan ketyapman hammaga bir xilda yoqavermaysizlar kimdir ko'nglini olaman kimdirga yoqish uchun mana bunaqa qilsam to'g'ri bo'laman hech qachon idеальный o'g'il bo'laolmas ekansiz идеальный o'rtoq bo'la olmaysiz идеальны sevgi идеалны er идеальniй er ota aka bo'lmaysiz har doim bir nuqsoningiz bo'ladi agar biz idealni bo'lganimizda biza farishta bo'lgan bo'lardik qanot qanotingiz hmm. yo'q ushudimi maniga ham qanotim yo'q demak idealniy bo'lishga harakat qilish kerak emas nimaga shu a nimaga bizaga bu darajada muhim idealni bo'lish shu bizani maqtashsada endi bilasizmi hamma zo'r desada chunki chunki bizada yoshligimizdan shuni miyamizga qo'yishadida bir narsani qilsang m kampit olib beraman besh olib kelsang sani parkka olib boraman she'r yodlasang man sanga buyingga olib borib shkolad olib beraman deb bizlarga yoshlikdan qilishadi bizar yaxshi narsa qilsak yaxshi bo'lsak bizlaga yaxshi narsa beriladi biza hech narsa qilmasa ekan biz yaxshi narsa shokolad yeyishga haqqimiz bor indira faqat yaxshi bo'lishimiz kerak emas shunaqa <laughs> bari odam yig'lab <laughs> yo kerak yo'q keyin bitta narsani yomon ko'raman voy odanga aytaman odang bilsa o'ldiradi oyingga aytaman oying bilsa o'ldiradi nimaga ota ona o'ldirish kerak voy keyin aytadi bir narsa balog'at tosha chiqib qolganda bu narsa shakalaf qlib qo'lsa adam bilmasin oyim bilmasin <laughs> deb turadi vaholanki yomon ish qilganingizda birinchi bo'lib ota onangizga borishingiz kerak vaholanki ota onangiz sizga ey qo'y siqilma mana bunaqa bunaqa qilib vaziyatdan chiqib ketamiz nimaga ko'p narsalar a yoshlikdan adang bilsa buving bilsa dadang bilsa otang bilsa o'ldiradi unaqa deyish kerak emas birinchi bo'lib bola manga kel do'stingmanman shikal qildingmi palonchiga aytma pistonchiga aytma kelmanga manga ayt biza yoshlikdan shunaqa ramkaga solib qo'yishgandan keyin keyin o'tirasizda qo'rqib ikki olib qo'ysangiz ham bilmasin anv kundaligini yirtib taslaydi bekitamiz u qilamiz bu qilamiz a chunki bu obro'lida agar adasidan qo'rqsa sezmaganmisiz adasi sтрогий ekan adasidan qo'rqamiz deyish bu ozgina obro'y ham endi bu bilasizmi masalan u zo'r emas agar man man adajonimdan qo'rqmayman ular mehribonlar desam e sстрогий emasmi ma, deyishsa g'alatida dey. yeah. man yoshligimda to'g'risi atiylabdan aytardim yo строgiylar chunki shunaqa desam bilsam boshqacha ekan bu bilasizmi hamma hammani miyasida qolib ketgan narsada kimdirdan qo'rqib yashasiz agar inson yaratgan egam allohdan qo'rqsa yomon amal qilmaydi bo'ldi tushunyapsizmi bandasidan qo'rqish kerak emas man har doim aytamanda odam xato odam odamdan qo'rqadi odam odamdan qo'rqadi xato qilish hammamizni genimizda bor agar xato qilmasak bu nima deydi bu dunyoga kelmasdikku xato bo'lish kerakku yaxshini qadriga yetishim uchun yomonlik ko'rishim kerak yumshoq nonni yeb alhamdulillah deyishim uchun qattiq non yeyishim kerak mazali taomni qadriga yetishim uchun bemaza narsa yeyishim kerak hayot qonuniyati shunaqa emasmi agar mani hayotimda kimdir deylik yomonlik qilsa indira indira yaxshilik qilsa indirani qadriga yetishim kerakku kimdir mani yeb turgan narsamni olib tashlasa manga ilingan odamni qadriga yetishim kerak bo'lmasa qanaqa qilib a aka mana shu uyizga deb bitta savol bittada keldi odamlar har xil bo'lar kanda bir xil odamlarga mana mana a mana bu stakan yetishi mumkin a bir xillarga beshta stakan ham yetmas ekan bu rostdan tabiatdan har xil odamlar bo'lar ekan hammaga beshta stakan kerak emas ekanda man shundoq kirdimda manga yoqdi uy zo'r mm. lekin bitta savol keldi shu payt nima qiyinroq zo'r uy olib moshina olish qiyinmi yoki bir umrlik samimiy chin do'st topish qiyinmi to'g'risini aytaymi o'zizni odamingizni topish qiyin qiyina do'st u o'zizni odamingiz deganda u do'stingiz bo'lishi mumkin sevgiliz bo'lishi mumkin yaqiniz yaqiningiz ruhingiz ruhingizga tushiradigan har doim bilasizmi shunaqa vaziyat bo'ladi bitta joyi kelasizda dijavyu bo'ladi go'yoki bo'lgandek bo'ladi bilasizmi ha hammada bo'lgan deyarli bo'ladi bo'lgan go'yoki hozirgina günümün... bo'lib mana shu narsa bo'lgan edi debchi tushdimda ko'rgan ko'rganm u dijavyu deydi inson tug'ilishidan oldin shunaqa bir afsona eshitganman ruhlar kelar ekanda ruhla, ruhlar ruhlar bilan tanishar ekan ruhiyatlar и yigirma yil o'ttiz yil oldin ruh kelib ko'rgandan keyin уje odam anaqa qilganyin dejavyu bo'lar ekan shunaqa deb eshiga gipoteza qilib odamni ruhingizga tushadigan odam topish qiyin tushunyapsizmi hmm. baraka yaratgandan kichkina narsa qilsanizhi barakangiz bo'lsa bo'lib ketaveradi o'zingizni odamingizni topib bilasizmi o'zingizni manga qara o'zingni odaming nima degani bu o'zingni odaming gap любой odam bilan gaplashib chiqish o'tishi mumkin o'zingni odaming bilan yoningda jim o'tirsa qalbing ruhing dam oladigan odam bu o'zingni odaming bo'ladi это мой человек deydi o'shanga hozirga <gazırır>. tinchlanasan o'shanga bitta voy hayotda bo'ladi singillarimiz opa singillarimiz ertalab nonushta bolalarni mana hozir bog'cha maktab sezoni bo'ladi <laughs> e, nimaga bizani onalarimiz yashashgan chunki a o'zimni odamim deganda yani, otalarimiz ha tushundim o'zini odamim n lekin rostdan shunisi manga ya man, yana turmush o'rtog'im maqa eganman uzr lekin mayli vein manga aytuvdilarda indir man o'zimni odamimni topdim bu yog'iga man juda bemalol yashayapman dedilar juda спокойный man mana sizni turmush o'rtog'ingizni juda ham baxtli inson ekanlar o'zlarini odamlarini topibdilar shunaqa deyddi lekin manga aytgan gapingiz hozir eslayapman соratnик bo'ladi u do'st bo'ladi u g'amxo'r bo'ladi u hamma narsa agar turmush o'rtog'ingiz do'stingiz g'amxo'ringiz o'zingizni odamingiz bo'lsa bundan ortiq baxt bormi aytang odiy moshina haydaglar keyin n aytaman jon mana bunaqa mashina olmaysizmi desam nima keragi bor Sen tushmaysan deydilar qara men o'zim odam topib olganman qolganiga bexavotirman deydilar shu eng asosiy shu chunki mashinani sotib olish mumkin uy sotib olish mumkin kiyim sotib olish mumkin qimmat soat xohlasanlar serialdan o'zingizga герroy sotib olishingiz mumkin lekin o'zingizni odamingizni ruhiyatizga tushadigan yonida jim o'tirib ham dam oladigan siz hech qachon боевик ko'rmagansiz lekin sizni odamingiz боевик ko'ramiz desa shunaqa qiziq qilib ko'ai ha to'g'ri to'g'riи futbolni shunaqa mazza qilib ko'rasiz agar sizni man erkak kishi bo'lsam serial ko'raman desam man serial yomon ko'raman o'sha ayolim <laughs> yaxshi ko'rgan odam shuni ko'rsacha <laughs> birga qiziqishib shun ham qilaman to'ppa to'g'ri man hayotda marvel nimaligini bilmaganman hozir hammasini ko'rganman <laughs> <laughs> tockaga urdizdman u o'zingni odaming uchun maza qilib ko'rib yaxshi qilib ko'ra ekansan-da qolarkansa albatta albatta qarang jami aka unaqaj qiyinchilikda o'sgansiz deb aytolmaymanda hozir ham mana qarang qanaqa qimmat bakallarda qirollichalar kabi lekin ko'pincha bilmayman Biz boylardan qorqamiz qo'rqamizda ko'pincha uuman puli bor odamlardan qo'rqamiz rostan jamiyatda bor narsa o'ylaymizki go'yoki mensimaydi unaqa bunaqa vaholanki uni unaqaemas ekanda to'q odam aksincha qanaqadir siz bilan oddiy gaplashar ekanda lekin yaqindagina pul topgan odam umuman beso'mas ekanda sizni pul odamni o'zgartiradi deyishadi pul odamni o'zgartirmaydi pul odamni o'zligini ko'rsatadi qimmat bilan qiymat farqini bilish kerak qimmat bu qimmat qiymati bor hamma narsani qiymati bor bu stakan deylik 100 ming turar lekin bu stakan indiraga yoqdi indiraga yoqqani qiymati bor indiraga yoqqan bu ha har bitta insonni ham anaqa aytadiku qimmati bor qiymati bor deydi shuni farqini bilib olish kerak keyin ko'rmaganni ko'rgani qursin minmaga mingani qursin deydi ko'rmagan odam ko'zi sal ochroq bo'ladida man hozir seriallarda shu narsalarni ko'ramanda yangi chiqqanlar men ham o'zi yangi chiqqanlarga doirasiga kiraman bir xillar kelib выступать qilib qolishadida man aytaman mayli man har doim съемоный gruppaga qaysi komanda bilan ishlamagan bo'lsam bilishadi man har doim operatorlar bilan zo'r bo'lganman hamma bilan zo'rsiz yo'q o'zi birinchio'zi hamma bilan men hech kimga odam tanlamayman keyin bilasizmi keyinan hamma bilan mensib gaplashasizda man o'shanga hayron qolaman bu to'g'risi hozirgi kundachi omonat bo'lib qolyaptida yo' endi kecha chiqqan odamlar ham sizni mensimay endi u ular bilasizmi <laughs> kimdirga ki tepadan qarash meni zo'rligimdan emas man birinchi gada o'zimni hurmat qilishim kerak qachonki men o'zimni hurmat hmm. qilsam sizni buni buni bularni anaqa qilaman hurmat qila olaman o'zimni hurmat hmm. qilmasam man tepadan qarayman man aytyapmanku odam kelgan yana bitta narsa bor bitta sistema borda endi ahamiyat bergan bo'lsangiz hamma bilan yaxshi bo'lsangiz oyoq osti qilishga harakat qilishadi shunaqa lekin shunaqa joyi ham bor lekin shunaqa joyida joyini ko'rsatib qo'yishni ham bilishingiz kerak u qiyin lekin endi shunaqa situatsiyalar bo'ladi man ko'pincha odamlar bilan спорить qilmayman qilmayman man yo'q bo'lib qoldimmi odamni hayotidan zo'r yo'q bo'lib qoldimi mana man qilmayapman ko'rishmayapman bir bir ko'rishib qo'yishim mumkin yo'qmi man demak bir narsa bo'lgan man hech kim hech kimdan просто так yo'q bo'lib ketmayman qadr qimmat hе ular tomonidan yoqilishi mumkin shu vaziyatdada lekin man injir mana bunaqa debsisiz mana bunaqa qilibsiz demayman manga kerak emas chunki mani kontentim bor ishingiz bor mani serialim bor mani o'zimni ishlarim konserl mani ota onam bor oilamga vaqt ajratishim kerak man kimdir bilan ko'rishi sport qilmayman vaqt yetazmaysiz yo'q manga kerak emas vaqti kelib o'zi tushunib olib o'z joy joyiga tushib ketadi yaxshi yaxsh yaxshi bo'lib ketadi просто dilinglar og'riganda bitta narsani aytmoqchiman mana shu gapni rosa ushlab yurguandim dilinglar og'riganda kimdirdan ichidan qattiq o'tqazmanglar man dilim og'riganda bitta odamdan juda qattiq xafa bo'lgandim shuni boshiga musibat kelib qolibdi shunga hmm. astag'filloh deb uzrm ham so'rab qo'ydim o'zimni ichimda dilinglar og'risa bitta odamni dililar og'risa qattiq e, berilmanla gapirib qo'ymaydi. voy shu zo'r gap bo'ldi hozir chunki eshitdimda bitta manga yaqin insonni yomon dilim og'ritgan deydida yomon dilim og'ritganda yaratgan egam Alloh meni yaratgan Meni hmm. inson bo'lib musulmon bo'lib yaratgan Allohga faryod qilgan edim mani bilmadimi degan bitta joyim bor edi shu odamni shu sal muammosi bo'libdi wow. sog'lig'idan o'shanga kimdirdan dilinlar og'risa allohga -ki kifoya qilib qo'yinglar demanglar u eshitadi u ko'radi u biladi o'sha dilinglar og'ritgan odam vaqt o'tib kechirib yuborganinglardan keyin bir narsa bo'lganida eshitganinglarda o'zinglarni sbabcsiz deb his qilib qolishinglar mumkin shuning uchun yomon narsa a bir xilar shundan keyi keriladida mana bunaqa deydi ana mani dilimni og'rituvdi hozir boshiga musibat tushdi deydioyo' vijdonlab qiynalib kam juda o'zi vijdon indira vijdonni odamlar bilmaydi man har doim aytaman silar o'zinlar bilan o'zingla gplashganinglard bilinglar sizlaro'zingla bilan ozinglar emas vijdoninglr bilan gaplashayotgan bo'lasizlar odam bilasizi o'zingiz bilan gaplashagi спорить qilib qolasiz bir xil narsada miyagizda a bunaqa emas desa yo' mana bunaqa edi o'zi yo o'zi mana bunaqa edi ey mana bunaqa deyman deydida ketadi u vijdoni bilan gaplashadi lekin siz hozir aytdingiz masalan dilinglar ortsa qattiq oritganda diligizni uchun hozir odamlar ozgina dilini ortib qo'ysa ham nima bo'lsa xudoga soldim deyveradi xudoga soim yaratganga sani soldim deydi lekin bu qanchalik bu og'ir gapligini tushunmas ekan yo'q arzimagan narsaga bunaqa deyish undan yomon yo'qe allohga kifoya qildim tasavvur soldim deyish bu juda og'ir bu yomon gap hmm. arzimagan narsa uchun tasavvur qiling endi u odam sizga undan oldin yaxshilik qilgan bo'lsachi shuncha yaxshilik qilib kelgan siz ozgina yomonlikga man sani yaratganga soldim deyishingiz bunga ehtiyot bo'lish kerak chunki o'zizga ham qaytishi mumkin albatta man shu o'zimga qaytishligi odam o'zimga tegishli bo'lganligi va u inson bilan mani juda ham yaxshi paytlarim bo'lganligi xotiralarim bo'lganligi uchun man shu şu intervyuda shu narsani barallal aytyapman indira qoyil qoldim yana yana bir bora shu narsani atish o'nak bu o'shanga aytyapman agar a o'tib ketsa ham anaqa qilmanglar yomon gapirmanglar man hmm. indir eshitganimda g'alati bo'ldim o'zngiz g'alati yuragingiz og'ridi yuragim shu inson uchun yuragim og'ridi u inson meni anaqamda qiymati yo'q hayotimda qiymati yo'q ko'rsam ko'rishmas ko'rishmasturibman hozir lekin joni og'rimasin farzandlari bor sog' bo'lsin salomat bo'lsin uzrimni so'radim ollohni yonidan ha to'g'ri qilibsiz o'zing olloh o'zingi kechirgin qo'yib yubordim o'shaning uchun hech kimdan bilasizmi bilasizlarmi kim mani ko'rayotgan bo'lsa bitta gap eshit aytaman sizlarga hech kim arzimaydi hech kim arzimaydi ishoninglar hamma o'zi bilan o'zi ovora mana shu badanimiz yuzimiz kiyimimiz yashash naqadar zo'r biz ertalab turdik bugun yomg'ir yog'di kuz kelyapti hamma <laughs> ha, uyga kiradi uyga kiradi televizor yoqadi ana kartochkalar qovurib yeyish maktabdan kelish hamma ishiga ozginchadan yangi yil hayot naqadar zo'r qo'ysanglarchi hech kimdan hech narsa kutmanglar va hech kim minnatdor bo'lmaydi man sanga mana bu chisloda mana bu sotdi mana bunaqa mana bunaqa qilgundim desa san o'zing xohlab qolgansan man sandan so'ramagan edim deydi to'ppa to'g'ri biza kimdir yaxshilik qilyapmizmi biza xohlaganimiz uchun qilyapmiz a bu bizani tanlovimiz aslida и hayotimizga odamlar keladi ketadi bu ham norma ekan albatta qoyil lekin hozir mani savollarim bor ni sizga bemalol sakson yoshli jam aka tasavvur qilishingiz qiyin bo'ladi lekin sakson yoshli jam aka o'ttiz olti yoshli jam akaga nima maslahat bergan bo'lardi <laughs> tasavvur <laughs> qiling saksonga kirdiz o'ttiz olti yoshli jam akani oldiga kelish imkoniyatingiz bor yeah. odatda orqaga qaytish oson o'ttiz olti yoşli, yoshli yigirma yoshliga aytishi oson lekin sakson yoshli jami kelib oldingizga nima maslahat bergan bo'lardin jami mana shuni noto'g'ri qilyapsan degan joylaridan mm. sakson yoshli jami o'ttiz olti yoshli jamini yoniga kelib nima degan bo'lardi to'g'risini mm. aytaymi san maladessan degan bo'lardii san maladessan saksongacha man yetib keldim shu o'ttiz oltida qilgan e xatolaring bilan saksonga yetib keldim o'ttiz olti yoshda qilgan yutuqlaring bilan aytib keldim ты молодец degan mm -hmm. bo'lardi и shunaqa bo'ladi bu yaxshi mana hozir bizani ko'rayotganlar orasida jamia aka baribir boshingizdan ko'p narsa o'tgan ekanda chunki zo'r gaplar gapirdingiz hozir ko'rayotganlar orasida yig'lagisi kelib turgan odamlar borda hozir eshitgan gaplaringizni o'zida siqilgan charchadim degan sizda ham shunaqa payt bo'lgan hammasidan charchab nuqta qo'yib bo'lgan sizda shunaqa odamlar bizani ko'radi o'shalarga kameraga qarab maslahat bersak masalan bu kattalarga kirmaydi psixologlarga kirmaydi shunchaki o'zizni kechinmalaringizni o'tkazganlaringizni hisobiga ichingizdan tasavvur qilyapsizmi mana hozir qachondir necha yoshingizda bo'lgani bilmayman lekin bir payt bo'lganku sizda ham bo'ldi ayting shu kameraga ayting eng qimmat bilasizmi sizda nima eng qimmat sizni ko'z yoshlaringiz eng qimmat ko'z yosh chiqazing yig'lang ko'z yosh chiqazib yig'layotganingizni yaratgandan boshqa hech kim ko'rmasin siz juda kuchlisiz man o'ttiz uch yoshimda hamma narsamdan ayrildim hamma narsamdan mani hattoki davralarga chaqirishmadi man hattoki oylab ko'chaga chiqmagan kunlarim bo'ldi bitta o'zim burchakda siqilib hamma narsani tashlab qo'ygan kunim bo'ldi man bilan o'tirganlar serialda chiqibdi artist bo'lib ketibdi deb ustimdan kulganlar bo'ldi internetda ovqat pishiryapti tog'rachi bo'lib ketibdi deb ustimdan kulganlar bo'ldi hozirgi kunga kelib man jamol bobojonovman va mehmondamizda intervyu beryapman man oldimmi sizlar qilasizlar man shuncha siqilganlarimdan shuncha kechinmganlarimdan bitta minus topdim bilasizlarmi nima eng qadrligim qaradi bu onam sizni ham siqilayotganingizni qo'lingiz pastga tushayotganligini ko'rib turgan yaqinlaringiz sog'lig'idan qarishidan harxi xastaliklarga uchramasligi uchun ishoninglar hammasi oldinda man uddaladimmi sizlar ham uddalaysizlar yoshingiz qirqdami ellikdami oltmishdami ishoning ollohim shunaqa yaxshi narsalarni sizga tayyorlab qo'yganki hozir siz siqilib o'tiribsiz va siz mani ko'ryapsizmi demak mani ichimga solib shu gapni aytdimmi bu yaratgandan siz bu gaplarni eshitishingiz kerak edi va hayotingizni boshqatdan boshlashingiz kerak edi hammasi zo'r bo'ladi siz juda chiroylisiz go'zalsiz siz to'lasiz fayzlisiz siz ozg'insiz siz kelishgansiz eng asosiysi sog'siz eshityopsiz ko'ryopsiz shu gaplarimizga yetib boryapti siz sog'lomsiz bu eng katta ne'mat va baxt rahmat jam aka rahmat zo'r gap gapirdingiz rostdan ham eng onani ota onani qarshini ko'rish og'riqli ekan voy endi mani emotsiyaga berilishim faqat ular shu boshqa mani azizim yo'q boshqa hech narsa ushlamaydi hozir bitta odam yaqin birga o'tiradigan odamim siz bilan gaplashmayman jam aka desam gaplashma deyman man hech kimni ushlab turmayman manga hech kim kerak emas manga davralarda manga yaqin do'st ukim kerak emas keyin bitta odatim bor bitta o'zim kirib ovqatlanib ham ketaveraman manga odam kerak emas man shunaqa bo'lib qoldim oldin yonimda odam bo'lishi kerak unda hali jambobajanov emas edim yonimda odam bo'lishi kerak kim yo'q men hozir bitta o'zim qaytanga o'zim bilan o'zim gaplashib o'zim o'zim ovqat yeb ketaveraman manga hech kim kerak emas bitta onaga telefon qilib shu ota onam sog' bo'lsin har doim yoninglardan kimdir ketsa hc afsuslanmanglar lekin mana shunaqa payt hamma ketganda yuz o'girgandi bilasizmi kuch beradi agar ahamiyat bersangiz yaratgan shunaqa payt atrofingizda baribir yaxshi insonlar borligini bildirtirib qo'yadi albatta o'shandan kuch olasiz albatta mani atrofimda o'zimdan o'n yosh sakkiz yosh o'n bir yosh o'n ikki yosh ukalarim qoldi bolachalar e, i shunda ham gapirishdi atrofida yosh yosh bolalar bilan qolib ketdi u qildi bu qildi deb gapirishdi lekin o'shalar hozirgi kunga kelib hammasi oyoqqa turib k n omadli bolalar bo'lishdi tushunyapsizmi mandan yuz o'girib ketganlarni hozir eshityapman nima bo'layotganigi a qayerda yurgani hammasini ollohim omadini bersin manda anaqam yo'q обида e, agressiyam yo'q omadini bersin hammasini chunki ma man o'zimni hayotimdan mazza qilib yashayapman man baxtlian eng muhimi shueng muhim lekin yaxshilik qaytarkan albatta boshqa odamdan boshqa insonlardan boshqa joydan qaytarkan albatta bitta misol uchun sizga bitta narsani bir kosa ovqat bersam indiradan kutishim kerak emas uni uni qo'shni nonidan chiqadi yana bir kosa ovqat hayot shunaqa mana mana shuni keyin bildim bilasizmi man kutish kerak emas qildingmi beg'araz qilib berib beribyuborgin boshqa joydan keladi to'kilganni o'rni hamisha to'ladi to'ladendi lekin nimaga miyamiz shunaqa shu odamdan kutamiz je bo'lmasachi o'sha rahmatni ja bo'lmasa kutamiz bilasizmi lekin bu xato ekan xato rahmat kutish kerak emas aslo aslo o'zi yani. hech kim narsasi kutish kerak emas faqat hmm. o'zingizni qo'lingizda bo'lib o'zingiz harakat qilishingiz kerak bilasizmi umr qisqada juda tez o'tib ketadi shunga kimdirdan kutib xafa bo'lib uqilib o'tish kerak emas manga har doim aytishadidi jami aka nimaga o'ttiz oltiga chiqqansiz ko'rinishingiz o'ttiz oltiemas yosh ko'rinasiz chunki men hech kimdan hech narsa kutmayman bor <laughs> man yashayapman yashayapman besh minutdan keyin nima bo'ladi faqat olloh hmm. biladi bizani jamiyatimizda ayollarimiz bilasiz yuqori o'rinni egallaydida oilada albatta lekin o'sha aytganingizdek romkada va har doim ham o'z istaklari amalga oshmaydi lekin uni ham gashti bor o'sha oilada ham o'zini baxtli his qilib mazza qilib yashayotgan ayollarimiz ham bor nima deb o'ylaysiz o'zi kelajakda ayol xotiningiz bo'lsa xotiningiz bo'lsa eng muhimi onangizga nisbatan mehrli bo'lishimi yoki sizga nisbatan bitta zo'r narsa qonuniyat bor indira agar turmush o'rtog'i erkak ayolga mehr bersa ha unga e'tibor bersa zo'r zo'r keyin onasiga mehr berishni talab qila olaydi mehr bermasa agar mehr bermasa sen o'tsan san busan ahvolingni qaragin san shaltoqsan deydigan bo'lsa u qanaqa qilib uni onasiga yaxshi gapiradi sizni hurmatingizni joyiga qo'yib qo'ysa sizga mehr bersa keyin shunda o'g'li tug'ib bergan ekan mayli qaynonam yomon bo'lsam ham erim yaxshiku erimni hurmati uchun ham yaxshi gapiray deydiyu era ayol ham odamu keyin ko'pincha o'qimagan bo'lsam o'qibdima olim bo'larmidi deydi ey jamiyatni asl ildizi bu ayol bo'ladi yosh yosh bolaga dars mana ayol kishi o'qituvchi bo'lsa o'qituvchi okutucu qisa uyga vazifa bersa uyga vazifani ona bilan qiladimi ona savodsiz bo'lsa bola qanaqa qilib aqlli bo'lishi mumkin hmm. qanaqa dars qildiradi agar savodi bo'lmasa o'quvi bo'lmasa lekin to'g'ri lekin bola yomon baho olsa onani ayblaymizda baribir yomon baho olsa onani ayblaymiz birinchi galada ayol kishi o'qishi kerak hunari bo'lishi kerak ayol kishi man har doim ayol tanishlarimga aytaman man senga ayollik baxtini tilayman deyman chunki ayol baxtli bo'lsa u yosh bo'ladi u baxtli sog'lom bo'ladi ayollik baxt <laughs> yashnab turadi yashnab turadi <laughs> lekin ayol kishini jamiyatda o'rni juda ham katta deb o'ylayman e ano san ayol kishi nimani tushunarli emas ayol kishi bu kelajak avlodimizni indikatori bu farzandlarimizga o'qib beradigan zot bu oilamizni <laughs> siyosatini qiladigan zot bu man agar oilada anaqa prezident bo'lsam u bosh vazir u oilani qilman pul topib kelsam u anaqa moliya vaziri u oilani anaqa qilib svet gaz balo b bozor olib kelsam barakam ayolimku kim qiladi barakani да topa to'g'ri jam aka siz psixologiyani bitirmagansiz абсолютно bitirmaganman psixologlarni hech qaysini i kurslarga ham hech narsa o'imamasan hech narsaga o'qimaganman yo'q просто bitta singansiz keyin yo'q bitta bitta sinib tirilish oson bo'lmagan tirilish <tall> oson ma sekin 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 qaddingni ko'tar sekin anaqa qil man aytamanku gap so'zlar <laughs> heyterlarim <laughs> umringlar <laughs> uzoq bo'lsin sizlarni judayam yaxshi ko'raman xeyterlarimni har doim yaqinda mana xeyterlarim yozishularkaq anaqa bilan nilufar usmonovani erisiz nima bekityapsiz qizlarni adasi siz siz dedida rostdan shunaqa deb o'ylashadi shunaqa deb o'ylashadi keyin niloni klipiga bordikda klipida tushyapman nilorda bitta video qilaylik mazza qilishsin shundi qo'lidan olib qo'yib qo'yioran qo'y endichi vyshuar man bilardim man aytuvdim deyishganlaricha shularni baxtli qilish niyatidaman hozir dilofar opa bilan ham intervyu qilamiz xudo xohlasa anaqa nigora abdulhanova bilan video qilyapmiz wow, ülége... ularga erkakchi ko'pchilik er xotin deb yeah, <laughs> o'ylaydan h mayli o'ylashsin mana shu kommentariyani o'qibchi hayron qol odamlarcha xursandligini ko'rib xursand bo'lyapman <laughs> bitta halimpani <inpağnı> eri deyishmaydi <laughs> ya, yani, yo'q endi ali <laughs> oilasi yeah, bor anaqa jallaqam bor jiyanlarim bor opa ukaligimizni bilishadi men har doim shu <laughs> odamlar nima xohlasa shuni berishni xohlayman shunaqa baxtli bo'lib kommentariy yozishadi man bilardim ana mana man tutildi mazza qilsin ular ham o'tirishibdiku mazza qilinglar xeyterlarim bor bo'linglar hamma hamma bor so, bo'lsa hammani o'zini haqiqati bor mani haqiqatim sizlarga kerak emas sizlarni haqiqatinglar manga kerak emas hammasi joyida hammamiz baxtlimiz hammamiz shodonmiz jami a emak siz kechirolmaydigan odamigiz yo'q chunki siz aytdingiz man baxtliman bu savolni olib tashlasam ham bo'ladmi yo'q man hech kimdan xafa emasman hammani omadini bersin man kechirmagan kechira olmaydigan odamim bo'lsa u man uchun juda yaqin inson hisoblanadi man unaqa inson yo'q ha tushunarli qachonki kechirolmaysiz odam yaqin olsangiz lekin nimaga aynan shunaqa insonlarni yaqin boramiz odam bo'lishimiz kerakku indir biza yoshligimizdagi bizga og'riq keltiradigan odamlar yaqolamiz endi uh, просто bilasizmi mana mana shu uzugingizni berib turing mana shu qo'ying bitta narsa aytmoqchiman mana shu tilla uzuk bu oddiy metal bo'lgan zargar buni olib buni urib kuydirib bunga har xil azoblar berib mana eng inson uchun qadrli bo'lgan buyumga aylandi hmm. biz tillamiz hayot bu zargar atrofimizda hmm. yomonlar b zargar bizlani ham kuydirib yondirib urib eng qiymatli <laughs> va kerakli insonga aylantiradi shu demak bekorga kuyib yonmayapmiz deydiku просто to'g'ri xulosa qilishimiz kerak bitta <güler> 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 kinoyingiz bor sizni juda judaham mashhur qilgan sensiz u hmm. yerda siz bosh qahramon rolini ijro etmagansiz lekin sizni o'sharda yaxshi ko'rib qolishgan odamlar nima deb o'ylaysiz sizni qahramoningizni qaysi xislatlarini yaxshi ko'rib qolishgan yoki shunchaki jam akani chiroyini yaxshi ko'rib qolishgan agar chiroydan bo'ladigan bo'lsa chiroyli xalqimiz o'zi chiroyli ko'zi qora ko'ngli oppoq xalqimiz chiroyli chiroy judayam bu aldamchi bevafo narsa yoshlikva chiroy tez tashlab ketadi bizani qahramonimda shunaqa bo'lganki man har bitta qahramonimga singlimda ham salbiy bo'lib ketdi rolim qahramonimga yuragimni parchasini qo'yaman har doim jamshidda bitta narsa qilmasam yetib bormaydi shuning uchun aytishadiku yurakdan aytilgan so'z yurakdan aytilgan qo'shiq yurakdan yozilgan she'r yuraklarga boradi rolda ham xuddi shunaqa sensizda jamshidi o'zimni nomim bilan jamshid bo'lib chiqqanman onam bilan munosabatim sevgida qanaqa bo'lishi kerakli o'zim bo'lib o'ziz bo'lgansizda ozgina o'zimdan qo'shganman yolg'iz qo'yingda mahmudmni judayam yaxshi ko'rshadi chunki mahmudni man o'zim <usim> yaxshi ko'rganman mahmudni jamshid hayotida qil olmaydigan ishlarni mahmud qilgan qaysini hmm, har xil bilasizmi ma? bittasini masalan e, butun dunyoga qarshi chiqish oqimda hamma bilan suzish emas oqimga qarshi suzish mahmud qilolgan qil mahmud mahmud deya paytida shunaqa narsa bo'ladi bo'g'zizda turadida odamni dilini ortib qo'ymaslik uchun gapirmaysiz dilozor bo'lmaydi vaholanki sizni dil dilozor emas demaydi odam a qo'rqo deb aytolmadi deydi va siz vaholanki u odamni dilini ortmaslik uchun mahmud dangal gapirgan har narsani gapirgan bo'ladiku misol uchun man hech qachon indir sizni pijakingiz yarashmas yarashmagan bo'lsa pijagingiz yarashibdi mana shu zo'r ekan demayman yarashmagan bo'lsa indamay o'tib ketaman yarashsa rostdan zo'r deyman lekin yarasmadi ham demaysiz yarasmadi demaymandildo olib bo'lganmanda chunki у yo'q olib bo'lganligingizdan tugar manga yoqmagan bu ukamizga yoqan a rostdan ham nima qilasiz mani miyamga kiritib bu gapni sizga misol uchun injir bilasizmi mana sizchi juda semirib ketibsiz deyapman sizga misol uchun aytyapman sizga kimdirga kimdirki sizni turmush o'rtog'ingiz sizni shundoqligingizcha qabul qiladi mani fikrim mani fikrim jam akan shunaqa diddiy osishim kerak ekan deb o'ylab o'zimga ozor keltirib qo'yaman nima keragi bor lekin bu gap zo'r lekin yanada zo'r gapni eshitdim hozir sizdan siz aytdingizki man kimdir dilini ortmoqchi emas bo'lsam ular mani qo'rqoqqa chiqazib qo'yadi voy bu kuchli adolatsizlikku endi bilasizmi ya'ni mehribonlar mehribonlar jamiyatimizda mehribonlar nima kamchilikni tashkil etadi tan olishimiz kerak kamchilikni tashkil etadi baribir manimcha aslida ular ko'pchilik ular shunchaki odamlarni deb o'zgarganmi deb o'ylayman конечно odamlarni deb oilasi mavqeini deb atrof muhitni o'zgartiradi tushunyapsizmi agar man gapirmadimmi sizga bir narsani man qo'rqoqligimdan emas man yaratgandan qo'rqqanligim uchun man dilozor emasman dilozor bo'lishni xohlamayman shu lekin rostdan javob qaytarmasangiz qo'rqadi bo'lish shunaqa deb o'ylashadi и bilasizmi nima shunaqa deb o'ylashsin farqi nima to'g'rmi farqi nima nima man to'g'rimda nima deb o'ylashligi mani juda yam har xil narsalar eng asosiysi bilasizmi endi tanimagan heyterlarim yozsa gapirsa ha deyman sizni shaxsan tanimaydi shaxsan taniganlarim gapirish gapirgan joylari bo'lgan o'shanda sal anaqa qilganman hech kimga man hech qachon hech narsani докаzat qilmayman tavsiyam bermaysiz isbotlashga yo'q tavsiya tavsiya bermayman isbotlamanglar eng avvalo yaqinlaringiz jigarlaringiz kimligingizni bilsin va yaratgan egam bilsin eng asosiysi eng katta narsa sirni aytaman inson bo'lib shakllanishinglar uchun jamiyatda o'rninglar bo'lishi uchun avvalambor sizlar kimliginglarni o'zinglar uchun bilinglar hmm. kimman Kim kimman nima qilyapman nmqaman nima qilishim kerak sizlar avvalo o'zinglar uchun bilsanglar qolganlar tan oladi birinchi boshida ustinglardan kulishadi keyin bekinib tomosha qilishadi keyin g'iybat qilishadi keyin qarsak chalishadi keyin tan berishadi tan berishganda sizlarga ular kerak emas bo'ladi bo'lgan bo'lgan ko'pchilikni biladi o'y deb o'ylayman zo'r aytdigiz lekin siz eslab qolar ekansiz-da boshingizdan o'tgan narsalarni nimaga agar men boshimdan o'tgan o'tana ta'riflab Men boshimdan o'tganlarimni eslamasam shu narsani mushohada qilmasam bularni mezonida nima borligini bilmasam hozirgi kunga kelib jamshid bobajonov bo'lib o'tirarmidim siz maniga kelarmidingiz hozir yo'q yolg'iz qo'ying kinosini asosiy ma'nosi nima bo'lgan yolg'iz qo'yingi inson mm. chunki nomi juda ham yoqdida yolg'iz qo'ying charchadim dega yolg'iz yolg'iz qo'ying charchadim hayot tashvishlaridan hayot musibatlaridan har xil vaziyatlardan bir xilda inson mm. yolg'iz qolishni xohlaydi yolg'iz qo'ying shunaqa vaziyatlari bo'lganki serialda qahramonlarni shunaqa payti bo'lgan har bittasi yolg'iz qo'ying deydigan situatsiyaga tushgan ha ah, har bittasi aytib chiqadia yo yeah, aytmagan munosabat shunaqa bo'lganda holat shunaqa bo'lgan u yerda обязательно yolg'iz qo'ying mani demagan qahramonlar rostmi erkak kishi o'zi ko'pincha yolg'iz qolishni yaxshi ekan endi bilasizmi u ozginaga bo'lsa ham yo'q xoh ayolmi xoh erkakmi yolg'iz qolishni xohlaydi ham bir kerak shunaqa paytyo' albatta kerak man aytyapmank inson yolg'iz qolganda o'zi bilan o'zi emas vijdoni bilan gaplashadi har doim o'zim bilan o'zim gaplashdim deydiyu o'zingizga o'zigiz aytasiz vijdoningiz bilan gaplashasiz har agar xunuq bo'lsam ham aytaman ko'pchilik vijdonni ishton qilib kiyib olgani vijdoni bor borlar ham bor o'sha o'sha masalan ko'pchilikni og'rig'i chiqqanda bizai ayollarimiz bilasizmi nimadan siqiladi ularni tan olmaydida ko'p erlar ya'ni san eng zo'risan deb tan olmaydi aytanmi nimaga erkak kishi qachon tan olmaydi ayolini bilasizmi qaysi erkak tan olmaydi ayolini <im> <im> o'zi <im> tan olinmagan erkak tan olmaydi Ha, whoa, Desh, bizav, ja, tano... hmm. mana shu qahramon ham shunaqa bo'lgan adashmasam o'sha kinoda ha o'zi uni hech qachon tan olishmagan qahramonimni yaqinlari eng suyangani otasi tan olmagan uni hech qachon san mani tan olmadingmi man o'zimni o'zim tan olib chiqaman hali man zo'r bo'laman deb chiqqan va vaholanki o qo'yinda asarda shunaqa qilinganki o'sha otasi boshqa o'g'illariga mehr beradi mahmudni tan olmaydi kuni kelib o'shu mahmudga kuni qoladi mahmud lekin shunga harakat qilaveradida bilasizmi harakat u tan olishni bilasizmi isyon qiladi boshida когда siz tan olish isyon qilishga tushasiz keyin sekin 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 ishlab sekin sekin harakat qilib anaqa qiladi ayollarimiz opa singillarimiz bitta narsa agar turmush o'rtog'ingiz sizlarga tan olmayotgan bo'lsa u u o'zi tan olinmagan erkak kishini samoaоsenkаsni ko'taradigan ham tushiradigan ham ayol kishi bo'ladi hmm. sizlar indiraga o'xshab konteynerlarda de begin deb chaqiringlar uni va albatta tan olib o'zi tan olinsagina hmm. keyin sizlarni tan oladi bizani yurishimiz juda qattiq tan olib qo'yish kerakda lekin bizlarni yurishimiz bizani cho'milishimiz soqolimizni olishimiz toza kiyim kiyishimiz o'zimizga qarashimiz tufli artishimiz atir sepishimiz hammasi ayollar sizlar uchun shuni esinglardan chiqarmanglar erkak kishi agar sizlar bo'lmaganinglar nima bo'lardi hayot to'xtayrdi shu uchun joninglarni siq'manglar oynaga qaranglar aytinglar eng chiroyligi man deyglar juda yam katta yordam beradi lekin mana bir <laughs> xil erkaklarimiz rostmi ayoli <laughs> yomonlab qo'yganini eshitib qolsa juda qattiq ko'ngli qolar ekan kimdirga mana ayoli <laughs> qarindoshigami boshqalargami yomonlab qo'ygan bo'lsa erini keyin u qanchalik yaxshi bo'lishga harakat qilmay er juda qattiq hisob berkan yo'q endi bitta narsa borda bizar odammizda bizada shunaqa xususiyat bor bir birimizdan gapiradigan xususiyatimiz bor lekin buni erlar tushunmaydimi deyman yo'q endi shunaqa qilish kerakki birinchidan odam odamni gapiradi shunaqa qilinglarki eshitib qolmaydigan qilib gaprgla birinchisi ikkinchisi umuman gapirmanglar uchinchisi eshitib qolmasinst nb qoyn eshitib qolmasin eshitmaydigan qilib gapash eng asosiysi hozir gadjetlar zamoni har xil anaqalar bo'lyapti ey tur mush shu uchun to'g'risini aytay indir o'zimni oilam yo'qda o'zim hali turmush o'rtog'im yo'q shu uchun o'tirib chetdan aqllilik qilish oson aytishadi o'zingni xotining yo'q nima aqlilik qilyapsan deb manda bo'lgan narsamdan kelib chiqib aytyapman shuning uchun oila muqaddas oilani qanchalik saqlab shu narsani ushlasanglar sizlar juda ham anaqa bo'lasizlar lekin kerak ekan deb yashash kerak emas man долженman deb yashash kerak emas замопонимания oranglarda shu mehrbilan mehr bo'lsa hammasi yaxshi bo'ladi mana yozishadida man o'zim ham aytaman o'zi oilasi yo'q inson oila haqida mushohada qilsa bu xunuqroq bo'ladi shuning uchun boshqa mavzuga o'taylik hammanglarga baxt tilayman u jamakani o'zi yoqtirmaydigan bitta xislati bormi o'zida o'zi yoqtirmaydigan bor edi hozir yo'q endi shuni yo'q qilishga harakat qilyapman qaysi xislat ay indi buni ichma bu yaxshi emas deyman u ichadi mm. ichma deyman ichadi ichma deyman ichadi voy manda bo'lgan shuni ichsam man ko'nglim aynagan desa injira aytadi man ichyapman ko'nglim aynasa keyin ichmay qo'yaman deydi hech kimga olsa gapirish kerak olmasa gapirish kerak emas mm. hech kimga man yaxshiman manzo'rmanmman yaxshiman man aqlli bolaman man yaxshiman <laughs> <laughs> man qaddimni ko'tarib o'tirishim kerak chunki manga aytishgan shu osankаni ko'tarib o'tirish kerak gap ovqat yeyish kerak masalan deyshsam xunuk bo'ladi bo'ladimas <laughs> nima shuman mana shu jamshid bobajonov borincha qabul qilinglar kimdir yoqmasa o'chirib qo'yinglar boshqa suhbatga o'tkazib yuborinlar или отписаться qilinglar или seriala chiqib qolsam meni joyimda boshqa olib turinglar bo'ldi sizlar majbur emassizlar mani ko'rishga и man majbur emasman sizlarga yoqishga lekin sizlarni seva sizni yaxshi ya, ko'radigan muxlislar borku his qilasizmi ular juda ko'p ular juda ko'p kuch beradimi albatta kuch beradi ishonasizmi e, bozor o'char qildim фруктыa oldimda ana shu padezda farrosh hmm. kirsam sпрям kirish sizni shunaqa yaxshi ko'raman sizni kinolaringizni ko'raman siz shunaqa yaxshisiz yax men aytdm man ham sizni yaxshi ko'raman rostan yaxshi ko'rasiz men ham sizni yaxshi ko'raman xursand bo'lib ketdi shu mana korzinkalarda yursam siz zo'r o'ynaysiz siz rahmat kattakon deyman hech qachon men esimdan o'tib ketmaysiz yo' agar ular ko'rmasa manga nima ehtiyoji bor vaqtingiz bo'lmasa ham rasmga tushamiz tushaman agar ular ko'rmasa ular layk bosmasa ular manga просмотр qilmasa kim manga reklama beradi endi agar ular serialimni ko'rmasa shu mani muxlislarim ko'rmasa men kimga kerakman manga agar bitta rejissyor yaxshi ko'rib qolsa mani shu bo'lsin desa rejissyor mani supermen qilsin agar mani ko'rayotgan muxlisim зрителim xalqim ko'rmasa men kimga kerakman agar ular bo'lmasa man kimman man hech kim emasman ma? ko'chada ketayotganimda o'nta odam ketyotti 'shu o'nta odamni ichidan kelib man bilan rasmga tushib o'nta odamdan ichidan mani kerakli qilyapti qanaqa qilib rasmga tushmayman ularni ular bilan ular bo'lmasa men hech kim emasman ular bo'lmasa mani просмотрim bo'lmaydi ular bo'lmasa serial reyting bermaydi har bitta kanal reyting ko'rsatadi agar men chiqayotgan serial reyting bermasa setkadan olib tashlaydi ko'rsatmaydi ham to'ppa to'g'ri ana konsertga mana man o'zi konsertlarga ko'p tushmayman konsertga tushganimda yonimdagilar biladi yulduz yulduzmoni konsertiga o'n kun bo'lsa o'n kun tushardmiaizi vaqi yo'q ikki kun uch kun bo'lsa tushaman o'tirganim yaxshi ko'raman живоy konsertda miyam dam oladi o'n to'rtinchi qatori o'ttiz oltinchi o'ttiz yettinchi joyida man o'tira borib miyam o'chadi и yonimdagi odamlar har doim bilishgan konsert boshlanganda manga gapirish kerak emas mani miyam o'chadi mana shu mana shundaq ko'rib o'tiraman konsertga bordim yo'lda o'tiraman o'ttiz olti o'ttiz yetti o'n to'rtinchi qator odamlar konsert bo'lyapti kelib rasmga tushadi bilasizmi rasmga tushdim bilasizi nimaga shu mana shu mana shu yerda kelib shu o'rnidan turib yonimga kelyaptimi o'sha harakat qilyaptiku mm -hmm. o'rnimdan turib ham rasmga tushishga harakat qildim demak qadriga yetar ekansiz ka, nimaga qadriga yetmaysiz sizni qadrli mm -hmm. qilib turganlarni qanaqa qilib siz qadrsiz qilishingiz mumkin lekin hozir ko'pchilik tez tanilganlar afsuski qadrlamaydiganlar ham ko'p endi ularni anaqasi bilib qo'yinglar qanaqa xalq ko'tarsa shu xalq shunaqa yerga var. tushirib yuboradi <laughs> manda bitta anaqa narsa bo'lgan shu borada man rahmatli otamni eng yaxshi ko'rgan qo'shiqlari dadajon kim so'kadi uyga kelsam deganda har deyarli kunora eshitardilar va ayniqsa o'limlariga yaqin bo'lganda aytardilar bolam man vafot etsam shunday eshitasan hop derdilar man adajon unaqa demang deb yuragim g'alati bo'lar lekin bilardim hozir yuralar kasalliklarni g'alati bo'larddim keyin vafot etganlaridan keyin shokka tushganman umuman hech narsa qilolmay qolib yuragim и bir payt mani biza yarimiga bilasiz bekitmayman hech qachon tatarmiz atar qarindoshim mm. o'zbekchani bilmaydi umuman mm. bir so'zni bilmaydi tatar qarindoshim manga video film qilib adam bilan videofilm jo'natyapti o'tirgan joyimi shundoy ochsam беззвучный ko'ramana birinchi mm. videofilm ha ah, yaxshi dedimda de. shunday звукini ko'tarsam o'sha qo'shiqda mm. man aytaman sofiya manga o'zbekcha qo'shiq tanlaganda yulduz usmonovani shu qo'shig'ini tanladim shunaqa yig'layapmanda atyaman adam manga yetardilar sen shu qo'shiqni eshitasan deb shundaq man tan kelmayapti adam vafot etganlarini tushunyapsizmi o'sha oxirgi marta eshitdimda hozirgi payt eshitolmayman nimaga hali tan olish qiyin tan olish qiyin tan olish qiyin yaqinni yo'qotishhamqiyinalbatta lekin qarang mo'jizani qarang u qanaqa qilib aynan shunaqa qo'shiq so'zni bilmaydigan shunaqa qilingan bu ham bitta aynan adijonni yaxshi ko'rgan qo'shig'i va aynan adijon san hali shuni eshitasan bolam degan qo'shiqlari ketgan qo'shiqlari o'shanga aytamanku hech narsa behikmat bo'lmaydi hech nars hamma narsani hikmati bor lekin bir xil insonlar aytganingizdeki qanaqadir yaxshiligi uchun kichkina yaxshiligi uchun ham yaxshi ko'rish bu baxt albatta bu baxt kichkina kichkina narsalar bilasizmi katta katta e'tiborga sababchi bo'lib qoladi katta katta narsalar juda katta dilozorliklarga sababchi bo'lib qoladi shunaqa joylari ham bor shuing uchun aytamanku mehr berib mehr kutib yashashimiz <evangelical> xatomidi deydi yon atrofim to'la odam topilmaydi bitta inson tog'im deya aada odamlardan ko'ngil qoldi deydi o'shanga mehr berib kutmanglar beringlar ol senga deylir allohim shunaqa kutmagan joylardan haligi bergan mehringlarni chiroyli qilib beradi siz bilan gaplashib xursandman chunki yana bitta narsani tushundim yaxshi insonlar bor albatta va ular kamchilik emas bu eng muhimi chunki mazzada jam aka yaxshi inson bo'lish aslida mazza qani endi buni hamma bilsa mana man yaxshi insonsiz chin aytaman bu siz sizni sizni tarifingiz bu bu mazza man har doim aytamanda anvi sizni boshqacha deb o'ylardik hech qachon kitobni muqovasiga qarab kitob haqida mushohada qilmay kitob o'qib ko'rish kerak vaholanki indira aytyapsizku siz yaxshi insonsiz bu ko'pchiligimiz hamma yaxshi inson hammani o'zini haqiqati bor va hech kim boya aytganimdek ertalab turib kimnidir xafa qilaman dilini og'ritaman deb chiqmaydi ko'haga chiqmashunig uchun hammamiz yaxshimiz har doim o'zimizga o'xshagan insonlar uchrasin mani tilagim yaxshidir yomondir man har doim bitta tilak qilaman o'zingga o'xshagan odamni uchratgin deyman zo'r <laughs> eng <leo>, <laughs> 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 <O sunna, sunna. gülüyor> zo'r tilaki shuda bitta qaynona akalaringa qarab sanga ham o'zingga o'xshagan kellv uchrasi edi shunaqa shundan mazza qildim jam aka rahmat sizga suhbat uchun sizlarga ham katta rahmat qarindoshlar gruppasiga tashlab qo'yinglar chunki chiroyli suhbat bo'ldi va layk ham qo'yinglar mazza qildim rahmat jam aka подписка tashlanglar man e, bitta narsa oxirida shu e, obunachilarga bitta narsa aytmoqchiman o'zinglarni asranglar o'zinglarni asranglar o'zinglarni sevinglar o'zinglarni yaxshi ko'ringlar hech qachon o'zinglardan ayamanglar mana buni olamanda mana bunga beraman yo o'zim de keyinroq demanglar mm. birinchi bo'lib o'zinlarni ichki ayol bo'lsanglar kichkina qizchani erkak bo'lsanglar kichkina bolachani erkalanglar har doim o'zinglardan ayamanglar chunki nima kun bo'lmasin o'zinglarni boshiga tushgan qorni o'zinglar kuriysizlar o'zinglarni asranglar sizlarni o'zgartirmasdan plyus va minusilar bilan boringlarcha qabul qilib man yaxshi ko'raman sog' bo'linglar rahmat jonka rahmat sizlarga sog' bo'linglar divanlarimni joy joyiga qo'yinglari voy <laughs> tayyorgarlik <laughs> <laughs> ko'rib turamiz